Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Zohidov kanali. Bugun sizlar bilan gitta o'yinini o'rnatishni o'rgatamiz. Uzbekcha stil o'yinini o'ynashni o'rgatamiz. Buni birinchi o'chirib olamiz. Bizga kerak bo'ladigan nima? Telegram. Shuni yozsangiz chiqib keladi. Mana ko'rasizlar chiqib kelyapti. Bulardan kerakli bo'layotgani bizga. Mana shunisi kerak bo'ladi. Qo'ya hech qaysi kerak emas bizga. Hozir biz kirib olamiz. Uzbek. Keyin bu yerdan bizga kerakli narsa. Mana shu uzbekcha programmasi. Buni qayerdan topishingiz mumkin? Buni men Play Marketdan ham yuklab olganman tezroq yuklashligi uchun. Mana o'z chiqib keladi. Keyin buni o'rnatib olamiz. O'rnatib olganimizdan keyin qiladigan ishimiz mana bu bitta mobil uzni nusxalab olamiz. Ustiga bir marta bosamiz, archiver programmasiga kiramiz va app qismini o'rnatib olamiz. Bosamiz, o'rnatish. Ustiga bosib turib qo'yishni bosamiz, OK. O'rnatish. King kerak bo'ladigan narsa bizga mash programma. Ustiga bosamiz. Ustiga bosib turamiz. Nusxani o'qib bosamiz. Sizlarda ham shunaqa narsa chiqishi mumkin. Bu yerdan bizga hech qaysi kerak emas. Bizga kerakli narsa bu. Mashu ustiga bitta bosamiz, bir marta bosamiz. Bosgandan keyin 3 ta narsa chiqib keladi. Biz ichki xotiraga bosamiz. Keyin bu yerdan Androidga bosamiz. Bu yerdan dataga o'tamiz. Keyin sizlarda ham shunaqa narsa chiqishi mumkin. Bela hech qaysi kerak emas bizga. Kerak bo'ladigan narsa bu yerdan bizga mana shu pastdagi ko'k narsa. Keyin o'sha narsaga bir marta bosamiz. Yana parolni kiritamiz. O'sha parolni mana kiritildi. Mana nima boshlandi ungacha men pauza. Bu nima qilguncha ozgina vaqt ketadi, ungacha men pauza qilib turaman. Mana bo'ldi. Endi bu yerdan chiqib ketamiz. Bu yerdan bunga kelamiz. OK. Bu yerdan bizga kerak bo'ladigan narsa offline. Mana bu. Bu yerdan hech nimasini yozmaymiz. Mana shu kerak bizga. O'sha offline ustiga bosamiz. Bosgandan keyin kirishni boshlaydi. Kirishni boshlaydi bosgandan keyin.
mana kirdi ko'rishimiz mumkin. Kirganini ko'rish mumkin. Mashina bu yerda xohlagan mashinalaringiz bor. Sizlar yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar. Va kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr do'stlar.